Star Studio. Shkuratorlar inga bo'lib jonim payvasta aqlimni olganing mani endi o'lsam eslama. E'tiboringga arzimayman bersam da borimni dabimga berib taskin qiziq qor yoqqan kecha. Derasang ostida amir qoldi shirin xotira. Qaralab qaramasin yuragimni yondirar. Qaytishingga umid qornim qaro qilsin miltirab. Endi sirtga beozor qaro yo'lni ostida. Mani keragacha sanab soq sevgimni to'nab ketib bevafo. Yuragim o'rtanar bu qalbimda yara xursand dursan sanam to'ladir tanda ichaman mayalamdan Star Studio.